Amat yog' mahsulotlarini xarid qiling, 7889 raqamiga SMS qilib yuboring. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum. Zo'r TV telekanalida juma oqshomida boriga baraka teleshousi sizlar bilan yana oyna jahon orqali studiyamizdagi tomoshabinlar bilan esa diydorlashtirganimizdan benihoya xursandmiz. Barchangizga xayrli oqshom tilab qolaman. Kayfiyatingiz zo'r bo'lsin ilohim. Kayfiyatni zo'r bo'lishiga sabablar ko'p. Chunki inson o'zini kayfiyatini o'zi belgilab oladi. Bugungi ishtirokchilarimiz ham albatta kayfiyatlarini va yutuqlarini o'ziga belgilab olishadi. O'yinimiz bosh homiysi Amat savdo belgisi. Shunday ekan, Amat mahsulotlarini xarid qilasiz, stiker o'chirib promokodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Amat mahsulotlari qaysilardan olsak bo'ladi desanglar, men hammasini maslahat beraman. Aynan bir narsani emas. Amat yog'lari bor, demak ki, Amat tez pishadigan lapshalari bor, shuningdek Amatning makro mahsulotlari bor, pechenye, vaflilari bor, qolaversa spagettilari ham bor. Demak, qanday, nima qilish kerak? Olasiz, mana bu yerda stikerni o'chirib, promokodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Qaytgancha, mana bu suyunchi bu do'konchilar uchun mo'ljallangan. O'sha gap esingizda bo'lsa kerak, agar siz suyunchi aksiyasida ishtirok etayotgan do'konchi bo'lsangiz, 5000 ta stiker yig'ib kelsangiz, sizga planshet beramiz. 10000 ta stiker bo'lsa, televizor negasi bo'lishingiz mumkin. Shunday ekan, hurmatli do'konchilar, harakatni boshlashingiz mumkin bo'ladi. Shunday ekan, siz Amat mahsulotlarini xarid qilasiz, yuqorida aytganimdek, stikerni o'chirib, promokodni 7889 raqamiga yuborganingizdan keyin tasodifiy raqamlar generatori aynan sizning raqamingizni aniqlasa, xudo xolasa ko'rsatuvga taklif etamiz. Qolaversa, o'yinimiz yana homiylari, agar siz Ucell abonenti bo'lsangiz yoki MobiUz abonenti bo'lsangiz, 5560 qisqa raqamiga 7 raqamini yuborib, bir kunlik internet paket xarid qiling. Bu bitta imkoniyat degani. Nasib etsa o'yinda ishtirok etasiz. Qaytgancha bugun ikkitagina smartfon o'ynaladi. U ham bo'lsa MobiUzdan taqdim etiladigan ikkita smartfon. Bittasini ko'rsatuvimizdan qoq yarmida o'ynaymiz, ikkinchisi esa oxirida. Uning uchun esa hozir Zo'r TV telekanalda boriga baraka ko'rsatuvni tomosha qilib o'tirgan bo'lsangiz, Ucell yoki MobiUz abonenti bo'lsangiz, 5560 qisqa raqamiga 7 raqamini yuborib, bir kunlik internet paket xarid qiling. Demak, va siz ko'rsatuv davomida ikkita smartfondan bittasini egasi bo'lishingiz mumkin. Demak, aziz tomoshabinlar, barchalarga zo'r kayfiyat tilab qolamiz va ko'rsatuvimizning birinchi ishtirokchisini taklif qilmoqchiman. Sizlarni Guldiroz qarsigilar ostida Navoiy viloyati Xatirchi tumanidan tashrif buyurgan Karim va Sayyora opamizni. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Mana shu yer sizning joyingiz. Ko'rsatuv davomida, ya'ni o'z sizga belgilangan vaqt davomida mana shu tugmachalar hammasi yon bo'guncha siz ishtirok etasiz va birin-ketin tugmalarni bosib sovg'alarni chiqarib yuborasiz. Lekin dalalarimiz bor, sovg'a taklif qilsa olasiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Kayfiyatingiz ko'rsatuv davomida mana shu zo'r bo'lib tursin ilohim, ko'z tegmasin. Siz Amat savdo belgisi mahsulotlaridan nima xarid qilgan edingiz? Pechenye, moylaridan, lapshalaridan, makaron, lag'mon, yog'laridan, hamma mahsulotlar. Hammasidan olgan ekansiz. Hammasidan olamiz. Lekin qaysi biridan chiqqanini bilmaysiz. Menimcha lapshasidan chiqdi-yu. Ha. Demak, ayzar yog' o'z o'rnini sekinasa tez pishadigan lapshaga bo'shatib beryapti. Shunday ekan, lapshada ham gap ko'pga o'xshaydi. Siz bilan birga kimlar kelishdi? Xo'jayinim, o'g'lim, qaynilarim, xo'jayinimning o'rtoqlari. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Oo, xatirchilik kimdir qoldimi? Hammasi Toshkentda turadi. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Kayfiyatingiz zo'r bo'lsin ilohim. Xo'p, hozir bizga tasodifiy raqamda generatorni taqdim etishadi. Siz esa keyin ko'rsatuvimizdan ishtirokchini aniqlab berishingiz kerak bo'ladi. Shu tugmachani bosib bering. 93 kodi bilan 251 xullas, hozir muhallalarimiz qo'ng'iroq qilishadi. Ungacha esa men sizga o'yinimiz qonun qoidasini tushuntirib o'tishim kerak. 24 ta tugmacha, 24 ta katak va 24 ta sovg'amiz bor. Nechta desam, shuncha ixtiyoriy tugmachani o'zingiz bosasiz, o'sha sovg'alar o'yindan chiqib ketadi. To'xtamurod akam, ustoz, Otabek Mirzaxolov chiqishadi, sizga sovg'a taklif qilishadi. Agar sovg'a yoqsa, olasiz. Olsangiz o'yin to'xtaydi. Olmasdan oxirigacha kelsangiz ikki dona tugmacha qoladi.
Bittasini tanlaysiz, o'sha tanlagan tugmachidagi sovg'a sizniki bo'ladi, u chiqib ketmaydi. Va yana bir narsa aytib o'tmoqchiman sizga. Tomoshabinlar, qolaversa siz bilan birga kelganlar, ol o'yna deyishdan qat'iy nazar, oxirgi xulosani o'zingiz chiqarishingiz kerak bo'ladi. Hurmatli tadbirkorlar, ekraningizdagi telefon raqamlari taqdim etilmoqda. Aynan mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling, Amad savdo belgisi sizga yaxshigina biznes taklif beradi va hamkorlik qilish niyatida bo'lsangiz, ekraningizdagi mashhur raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Bu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, aziz yurtdoshlar, nimaga men chiqmayapman? Men shuncha pichinni oluvdim, men shuncha yog' oluvdim, deyishlarning foydasi yo'q. U yerda faqat tadbirkorlar uchun mo'ljallangan raqamimiz, faqatgina ishbilarmonlar, tadbirkorlar o'sha raqamlarga qo'ng'iroq qilishlari kerak bo'ladi. Demak, ulgurji savdo bilan shug'ullanadigan insonlar, tadbirkorlar, xullas umid qilamizki, ular biz bilan bog'lanishadi va Amad savdo belgisi mahsulotlari do'konlarda bo'ladi. Bizda keyin ko'rsatuvimizdan ishtirokchi bilan bog'landik, shunda gaplashib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'rtova telekanali boriga baraka televizorisi. Ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov. Tanishib olsak. Andijon viloyati Jalag'do tumanidan Sharif Sardorbek. Ofarin. Tanishganimizdan juda xursandmiz. Vodiydan. Siz Amad savdo belgisi mahsulotlaridan nima xarid qilgan edingiz? Yog'laridan, keyin vaflisidan, makaronlaridan xarid qildik. Ha, demak, siz ham ro'zg'or uchun kerakli mahsulotlardan olgansiz. Aha. Sizni ko'rsatuvga taklif qilamiz. Kelasi juma oqshomi jonli efirda kutamiz sizni. Xo'p, rahmat. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. O'yinimizni boshlasak bo'ladi, ha? Bo'ladi. Kayfiyatingiz zo'r bo'lsin. Qo'llab turasizlar, azizlar. Sayrixon opamiz, boshlanishga ixtiyoriy 4 ta tugmachani bosing. Oh. Neginaxonga chiroyli qarsigilar. Felizda modalar uyidan taqdim etilgan liboslar har doimgidek. Xush kelibsiz. Marhamat. Va alaykum assalom. Havo sovutgich chiqib ketdi. Yoshlar guldiroz qasilan ayamanglar. Beshtasi birda maishiy texnika ham chiqib ketdi. Rosa sizga kerakli-da, voy, uyingizni shunday to'ldiradigan maishiy texnikalar. Keyingisi iPhone 15 chiqib ketdi. Kayfiyatingiz tushirmaymiz biz, tushirmaymiz, tushirmaymiz. Chunki yaxshi ketyapti. 2 million so'mlik voucher. Ofarin. Sovg'alar ko'rsa asosiysi 3 ta avtomobilimiz bor. Labo bor, Damas bor, 12 bor. Sayrapa, keling yana 4 ta tugmachani bosing. Ana. Marhamat, Nigidaxon, mana shu 4 ta sovg'ani ham chiqarib yuboryaptilar. 20 million so'mlik voucher chiqib ketdi. Skuter chiqib ketdi. Планшет. Qo'llab turasiz, aytsam o'shadilar. $15 million so'mlik voucher. Lekin bu yerga ishtirokchi sifatida kelgan yurtdoshlarimizdan 99.9% mashina deb kelishadi. 3 ta mashinangiz turibdi hali. Keling ustoz. Doktor Murod aka azizim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi boshlab oldinglarmi? Otabek. Inomjon? Otabek. Assalomu alaykum. Otabek Mirzaxonov. Assalomu alaykum. Lekin o'yinni boshlash assalomu alaykum. Lekin ham yaxshimisiz? Bugun fiolet yuvib kelibsiz. O'yinni boshlanishi yomon emas-a, ustoz? Men tush ko'rmanda. Ha, hozir uxlabmi? Kecha. Ha, kechami? Nimalar ma'lum bo'ldi tushingizga? Shunda. Mana
Mana shu o'yinni o'ynayotgan ekanman. Xo'sh, xo'sh, kecha ko'rdingizmi bu o'yinni? Ha. Bular kir mashinada kiryotganmishlar. Nima nima ekan? Kir mashinada kiryotgan ekan. Bular. Ha. Yangisini berish kerak ekan dedi. Pochcham o'shanda 12 tamidilar yo Damas tamidilar shu tushingizda. Bilmayman, qo'llarda rol bordi-yu, mashina yo'q edi. Ey, ustoz. O'ng tush bo'lmas, tush o'ng bo'lmasmi nimadirda shakllanadi. Bu hayot endi boshlandi o'yin. Yo, yaxshi ham mashina tarqatmagan ekanman tushimda. Ha, hayot. O'ng kelib qolsa hammaga mashina berish kerak. Sizmi? Endi sizcha hammaga ham mashina beradigan odammasiz. Mashina tushim o'ngga aylanmasdan zo'r-zo'r takliflar aytaman sizga. Qushingizga Alimiz opa aytgandek, qushingizga kesa olasiz. Zo'rlash yo'q, majburlash yo'q. O'sha tushimda ko'rgan kir mashinani beraman, bir. Ha. Hop. Keling, mashina deganimga tikuv mashina ham qo'shib beraman, ikki. Yo, o'yin. Bitta televizor ham beraman. Mashina kirmadimi tushingizga? Ha. Mani tushimga mashina sig'maydi. Yo, yo, uchta mashina turibdi-yu, ustoz, bu takliflarga xos sayyorapam. Yo, xatirchidan eng kamda 12 ta deb kelganlar bular. Yo, to'g'rimi? Endi bular shuna deb kelganlar, men shunda kelayotgan 4 ta odam ham bekor o'tirmaganda gapirib kelgan mashina olgan. Yo, hech o'zi 12 bo'lmasa Damas'ga ham sig'amiz deb ko'pchiliklashib kelishganda, shunichi. To'g'rimi? Ana. Bozoringlar pishirganga o'xshab yopdi. Hamma endi boshlandi. Hamma iltimosim qilardim, poyezni vagonini qo'yib bersangiz. Yutqami? Demak, Navoiy viloyati Xatirchi tumanida tashrifiga sayyor opa shu yerdalar. Bitta kichkinagina e'lonchim bor, maylimi? Kichkinagina. Vagon to'g'risidami? Endi vagon desa ham bo'ladi, endi bu karvonda, endi umumiy qilib karvon. Boriga baraka karvoni, aziz do'stlar, Nukusga qarab yo'l olyapti. 20-21 aprel kunlari Nukus shahri dehqon bozorini oldida ertalab soat 10 da hammalaring tayyor bo'lasizlar. Amat savdo belgisidan hamma mahsulotlar bo'ladi. Demak, Qoraqalpog'iston Respublikasiga bayram bo'ladi. 20-21. Biz ham boramiz. Ha, boraylikmi? Boraylik agar. Endi uni birlarga aytish kerak, deb ketasizlarmi? Biz ham yo'qmi deb. Agar nomini shu haqda bilmoqchi bo'lsangiz ma'lumotlarni, mana shu ekrandagi raqamlarga alo tushsiz, любой ma'lumotlar. Yo, bir Qoraqalpoqqa borganimiz esingdami? Ha, esimda, esimda, esimda. Alo, vagon de. Yes, yes, bular. Alo, vagon de voqealar ham esimda dedi. Yes, yes, biladi. Yes, yes, biladi. Siz usta yomon. Kelisha oldilaringmi yo'qmi? Shu haqda gaplashaylik. Yo, men kelishganim hali yo'q. Sayrohaga ketmoqchimanki. Tigan bordi hali. Tog'ni tepasida yaltirab turgan narsani olaman deb chiqib, mani yodingiz zo'r narsadan qolib ketmayin deb qo'ymoqchiman. Lekin pastda turganingiz bilan u tog' tepasidagi yaltiroq narsani olib bo'lmaydi opa. Bir harakat ham ko'rish kerak u tog' tepasidagi narsaga. To'g'rimi? Joyida turgan bilan u olib bo'lmaydi. Otabek shirinmi bu? Ha, shirin. Nimaga yeyapti deyman? Endi o'zimda achchiqlik ko'pda, ozgina shirinlik kirsa yaxshi bo'ladi, balans bo'ladi. Ey, tekin bo'lsa yeyaver. Ha, albatta, men buni Anjonda o'rganib kelganman. O'shancha men aytmoqchi bo'lgan gapim, singlim. Ke ustoz, ilohim baxtingiz bersin. Ey ustoz, niyat qilganingizni yuting bizga. Buni anaqa savdo pishmadi ustoz. Qo'ysangiz-chi gap. Demoqchimanki, keyin agar urasala bo'lmay qolsa, men aytgan narsalarni ustoz bermay qo'yishim mumkin. Ustoz, men shuni eslatib qo'yaman. Ustoz, to'xtaga to'xtang. Nima deysan? Savdo pishmadi deyapman. 20 minutdan beri hali hech narsa taklif qilganingiz yo'q. Nima yuvoldingiz? To'xtamayapsiz, to'xtaga. Faqat tushuntirishlar olib boryapsiz. Yanga nima beryapti mana odamga kechpay? Umuman to'xtamayapti, gapdan ham boshqa narsadan ham. Vaflisizmi? Vafli beryapti, men butunini yeyman. Ha, men ham mana shuni yegandagi to'xtamay gapiryapman. Sizga butunini olib olaman o'zim, ha? Yo'q, va shu pechini olib borib qo'ysam. Ha, ertadan kechgacha to'q yuradigan bo'lib qoldim. Pechini ham oldim, orqada choyimiz bor. Va bu o'yin hali beri ancha bo'ladi, yuravering ustoz. Sayrab o'ynab ko'rasizmi? Ya bir pat o'ynamadim. Ha, oz o'ynab ko'rsiz. Bunga choy chiqib, choy chiqib. Bu nonlar ham bizga bo'lsa kerak, uzoqdan turishdan qarab bilyapman. Unga alohida chiqaman. Bo'ldi, bo'ldi. Berolmaydi. Ha, ha, yuringchi men siz hozir. Ey. Qoyilman, qoyilman, qoyilman. Ustoz ancha yor-yor sog'indilar. O'zi ham bir 20 ming faqat ma'ruza qildilar-da. Hali hech narsa taklif qilganlar yo'q, hayron bo'ldim. Yana 4 ta tugmacha, Sayrab aka. Ixtiyoriy. O'tda gaplashib o'tirardilar-da, maza qilib. 1 2 3
doktor. Marhamat, Nigoraxon. Chiqib ketayotgan sovg'alarni birin-ketin tomoshabinlarga ko'rsatamiz. Notebook chiqib ketyapti. Valido. Gugur. Tropik tur. Ko'zlaringiz katta-katta bo'lib ketdi. 10x chiqib ketdi. Damas, Labo, 30 million so'mlik voucher, 10 million so'mlik voucher, uchtasi birda 5 million so'mlik voucher. Bular qiymati balonlari. Bu yoqda qiymat arzolar. Chaqiribdi dallollar yo davom etamizmi? Siz yoq qaraymang. Oxir xulosa siz chiqarsiz yoq qaraganingiz bilan. Chaqiring. Chaqiring. Ustoz, Otabek, Do'xtir Murod aka. Kelinglar. Vafli bilan pishib yeb olgan bo'lsanglar, Amat savdo belgisidan. Yo'q. Bu shirin ekan. Shirin ekanmi? Endi bilib qo'ying, vaflini men shuning uchun, shirinligi uchun yetib, tekinligi uchun emas. O'tgan safar qo'shig'imizning nomini esingdami? Ha, o'ynaysan, o'ynaysan. Ha. Ha. Taklif berasizmi? Shu qo'shig'ini aytishga majbur bo'lmasam bo'ldi. Yo'q, hali taklif bering. Taklif bering, undan ko'ra yaxshi taklif bering. Bo'lmasa men taklif beraman. Taklif beraymi yoki taklif bersin? Men taklif beraman, sayrab. Men taklif bersam yoqmayapti. Hali berganingiz yo'q. Doktor bitta to'xtatmang. Kim taklif? Men taklif beraymi yo ustoz? Men ha? Mana. Qo'shtiring iltimos. Qani? Dangalni aytaman opajon. Sayr opa, qarang. Mashina bermoqchi edimmi? 10 million so'm pul. Bo'l mana ustozam tush ko'ribdilar, tushlari prosta o'tib ketmasin. Shu tushlarda ko'rgan kir mashinani ham qo'shib beraman. 10 million ta kir mashina. Bo'ladimi opajon? Knopkaga emas, menga qarang. Pachamga emas, hozir menga qarang. 10 million pul, bitta kir mashina va biz yana bir o'ynab ko'ray. O'rmonga emas, menga qarang deydi-yu. Pacha nimadir nimadir qilib qo'ydingiz, o'ynayman dedilar. Nima qilaman? Men ham o'rganib olsam bo'lar ekan, nima qildingiz shuni? Qara, bitta qaytaring shuni, men bitta ko'rib olay prosta. Unda qilasiz bo'ldimi? Yo'q, o'ynab ko'rasiz ayro. Zo'r taklif. Oxirini o'ylamayapti ya. Siz taklif bering ustoz qani? Yo taklif bermaysizmi? Taklif bermasangiz biz davom ettiramiz. Nima, Nigina xonim bilan shu yerda turib turibman yonimda. Men bugun fan klub bilan kelibsiz. Ha, nima bo'ldi ustoz? Otabek. Wi-Fi bormi? Ha. Irfotda Wi-Fi bo'ladi. Ha, bular hozir Wi-Fi orqali gaplashdi. Hozir do'stmi yoki? Ha, do'stmi. Zo'r TV'da ani Wi-Fi'da o'chiradigan narsalar bor-da shunga. Nima qilamiz? Sayyor opa. O'ynab ko'ray. O'ynab ko'rasizmi? O'ylab ko'ra ekanman. Ana ashulamni sal esimdan chiqdi, so'zini yodlab olaylik. Ha, uni yodlab turib, hozir bitta suhbat quraman. Assalomu alaykum. Mikrofonni oling. Shuni ismingiz nima akajon? Akrom, Akrom Ahmedovich. Akrom aka, yaxshi keldingizmi? Tabrikmiz. Lekin qoyil qoldim. Bitta bunday qilyapsiz, o'ynaymiz. Bu ish qanaqa? Qoyil aka, qoyil. Hozir ancha muncha erkaklar shu bir og'iz gapni ayolga o'tkazilmasa qiynalib ketyapti O'zbekistonda aka. Qoyil. O'tirgan joyingiz bunday qilyapsiz, bo'ldi. Qoyil, sog'. Farzandlardan 5 ta ekan-a? Necha o'g'il, necha qiz akajon? Necha o'g'il, necha qiz? 4 o'g'il. To'rt o'g'il, bir qiz. Ikkita xotinmi, qaysi birini? Demak, Azizlar, Zo'r TV kanalida boriga baraka dasturi davom etadi. Dasturimizda Muzaffar aka sizga navbat beramiz. Otabek, unaqa narsani targ'ib qilmagin-da endi. Yo'q, men unaqa deganim yo'q. Men shunchaki so'radim, xolos. Bu hazillashdi. Bu unaqa gaplar bilan oilani orasini buzib qo'yishmi? Uzr dedim-ku, uzr dedim. Men bir yaxshi. Ertaga yor yo'q, men o'rtaga tushmayman. Ey, yana bu narsa ism olaymi? Lapsha ham icharsiz? Yo'q. Endi ha, quloqqa lapsha osgandan ko'ra lapsha ichgan yaxshi-da. Ovolaymi? Makaron nogim. Makaron suyuq qilib beraman orqada.
Kettik yürüyün bu masa. Bozorlu diyar mı buldu? Uyda abkeliğin değişiyordu değil mi? Uzun sonradan bir işte yaptı. Şimdi hazır. Hala çınak uyuyla. Kapımın bir sonra. Devam etmemiz. Sarı Bey, yine torta tükme çana basas. İhtiyari. Aysa Moşeviler, işte tutama hazırsız Zorta ve Telekanal'da. Bari gebereke telşi olsun. Canlı ifir tam aşağını maktasız. Eğer siz Mobius, yok ki Yusel abonet bulsanız, tez hareket kılın. 55-60 kısa rakam, 7 rakamını yuvarıp, bir günlük internet paket harit kılın. İki de smartphone oynarıdı, bir tanesi birazdan son. İkincisi ise konstatuğumuzdan ahırda, Mobius'dan iki de smartphone oynayımız. Merhabat. 30 milyon sumlik voucher çık gitti. Labo çıkıp gitti. Üçtası bir de maişi texnika ham çıkıp gitti. Televizor çıkıp gitti. Salfetka, smartfon, kriyuş maşinası, 3 milyon sumlik voucher. Tikuv maşinası, 5 milyon sumlik voucher. 10 milyon sumlik voucher, hamda Damas avtomobilimiz kaldı. Çakırayım mı dallalarını? Sayarıp'a yo, devam et uğramız mı? Çakırı gelinimle var, anotano taklim bir şey oldu. Hoş, çakırı ya. Ustaz, Atabey Mirza Galip geliyle. Şimdi dengel dengel soğalan eti ustaz. Ya, dengel edildiğe kim yaptılar bizi? Ya siz taklif veriyiz hala, hiç taklif vermediniz. Şimdi, Bacca, yine bitti genelseden ki gence, yakıra tanıcız olsa arazilip geçeceğim bu olurum. Doğrusu. Taklif veriyiz ustaz, taklif, taklif, yaks taklif veriyiz. Eğer, beni de damat sürüptü. İlahi nasıl kısır? Nasıl kim yok olsa yo yo diyenlerini uyuzgi çakırın mimar kılıp ona götürmeyin. Hop mu? Kegende. Ozu şum on giden kelediğin odadın bu arada kriyoç maşinası halen tuttu. Ben şimdi kriyoç maşinasını alayım, vereyim şunu bana bir de. Hop. Az iş bürgerizde kızlarla barb gelişki dokan gibi de skuteram verem abi. O ana skuteram. Şu biteler sonra sen geldin mi? Şu aşkana darvazaki yakın mı? Sizem hapı olmayısınız, poçayım hapı olmayı. Eğer hep onlar sana hap geldiyse, ana onu hayta barb gelindeyiz bu. Taklif verdiniz mi? Verdim. Kır maşine verdim, skuter verdim. Skuter, ana. Zor ki. Hazır şunda ne mi oldu? Kır maşine bile skuter. Ya geliştiler mi siz? Razı buldunuz mu? Ya. Koşun. Ha koşun yani. El mescidde bir soru olayım. Ne mi koşun? Hani? Ha. Yani. Yine karışsın şaka ya. Bu yönde biz duasız olacağız. Karamayın şöyle ki. Bu yönde karab keseyiz. Bu olmaz mıdır? Ne mi oldu? Koşun. Ne mi koşun? Notebook koşun. Notebook koşun. Oğlum gel. Notebook. Notebook oğlum. Şuna kınarsayım mı? Singe mi ciyan? Atayın mı ciyan? Ha. Notebook. Ben hiç ciyan gel. Koş bir ası mı? Şimdi. Notebook koştum. Koşayın koşayın. Bu oldu koştum. Bereke mi? Barakamın taşak kollesi üçün tek koysayız bu oldu barakam şu bana bozarır ki. Ana! Buyursun. Mübarek olsun. Tebrikliyim Sayın Rıfı. Razı bulduyuz ha? Demek kiri vatgen maşine. Scooter. Ha? Scooter ve notebook. Notebook. Çünkü razı bulduyuz. Biz hani zor altın kaydamız var. Bu dergahtan hiç kim narıza olup gitken emez. Razı bulduyla uzları. Oxirda nima? Demak, ishtirokchimiz Navoiy viloyati xatirchidan tashkil bergan Sarxon opamiz
ustoz taklif qilgan sovg'alarga rozi bo'ldilar, o'yin to'xtadi. Oxirida nima yutishingizni hozir bilamiz. Shu mashta qolgan tugmachadan ichida oxiri mashni bosaman deb qo'yganingiz bormi? Bor. O'shani bosing. Oxirida bosaman deb olib qo'ygan tugmachangiz. Agar nobada sovg'alarga rozi bo'lmasam, oxirida mashni tugmachani bosaman deb shu sovg'a meniki bo'ladi deb. Qo'ygan bo'lsangiz, martilim aylamay qoldi. Oxiriga yetkazib qo'yamiz, keling. O'zi bor yo'g'i 8 tagina sovg'amiz qoluvdi. Ikkita tugmacha bosing. Ha. Otabek, o'ting bu yoqqa. Ha, yo'q. Yo'q, bu yoq tomonida o'rlashmay, ha. As, uydagilarga ketyotibmiz. Ha, men Nigina xonda oldiga ketyotdim, Nigina xonda ishim bor. Fan klub. Fan klub iltimosiga binoan. Inomjon boshchiligidagi. Salfetga chiqib ketarkan, davom etganimizda. Otabek tegmang, iltimos, tegmang. Bitta ko'ri shuni. Yo'q. Bitta ko'ri. Ko'rsangiz hozir to'xtagan bilan bekorga hozir etishib ketdi. Shu narsa bitta ko'rsam maylimi? Bitta. Bitta ko'ring, faqat tog'liga qarab turib ko'ring. Bo'ldi. Bo'ldimi? Ko'yi joyiga tushdimi? Sayyora, nima laqib bo'ldingiz? Nasıl adamdı gap yekirim endi boshda aytdim sizga. Oshxona ish qilib darvozaxonadan uzoqmi? Ol ol deganlar yozi qiyin bo'ladi-da. O'xlo. Tikuv mashinasi chiqib ketdi. Ha. Kim o'yinni to'xtatdi yo'di mana shu yerda turib olib hozir. Oling oling deganlar. Bariga baraka qilgan odam qani bu yerga chiqing ustoz, hammalar san qilib qo'y orqada vaqt yeb o'tirishingiz qarang. Ha, Otabek. Siz bu ko'rinishlar yomon bo'lyapti. Yo, o'zi qarang mana, smartfon 3 million so'mlik voucher, kir yuvish mashinasi 5 million so'mlik, 10 million so'mlik voucher hamda damasimiz qoldi. Ha, mana shu inson shu yerda turib tursa, nimalar qilib qo'ygan hozir bilasiz-da? Shunchaki. E, men nima qildim? Shu yerda turing, shu yerda turing, shunchaki. Qani? 10 million so'mlik voucher chiqib ketyapti. Yashang Niginaxon. Men nima dedim? Tepada tog'da tepasida yaltirab turgan narsani olish uchun unga chiqish kerak. Harakat qilish kerak. Harakat qilish kerak dedim. Nigina xon mayli ko'rsating. Hunarlaringizni ko'rsating. Smartfon chiqib ketdi. Hey, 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 hey. To'rtta qoldi. Yana ikkita tugmachani bosing. Nima oldingiz opa? Skuter, kir yuvadigan mashina hamda noutbuk. Otabek nima taklif qilasiz? Qarang, mana. Shu turishdami? Damas, kir mashina 3 million. Eng kamida? Ha. 5 tasi birda. Plus 20 million so'm taklif qilardim. Shu turishiga. Hey! To'xtaycha. Akamga bitta skuter qiynalib qolmasin. Bir yoqqa, bir yoqqa. Hozir, hozir ko'ramiz. Mana shu ikkita sovg'a chiqib ketsa nima taklif qilishingizni eshitamiz. Oxirida ko'rasiz. Rasa kerak bo'ladi u skuter. Yangamdan akam qochanlar bir qilib. Qani? Nigina xon. Marhamat. Oching. 5 million so'mlik voucher. Ey, nimalar bo'lyapti o'zi? Nimalar bo'lyapti? Ustoz qanday xosh ashyotdami? Ustoz endi bir kamida 1 yil ayniqsa Navoiyga ko'rinmaylar. Xatirchida aniq bo'lmaylar 1 yil. Nimaga? Aniq, chunki uzoqdan qaragan, "Ey, ana to'xtamirot. Mana shu edi, mana shu edi." Mashinani ko'rsatadi xatirchida odamlar endi. Ustoz qarab turasiz. Edi hozir intriga qolsak qanday? Yo'q, hech qanaqa intriga yo'q. Ochinglar tezroq. Ha, navucha. Nigina xon mahabbat ko'rsating. Ne o'zingizga sig'miy ketyapsiz, Otabek? Bilmayman, mana shu ustozlar xato qilsa birdaniga mana shunaqa bir g'alat bo'lib ketaman. Ha, ustoz qilasiz, qo'y, nima deb o'tiribsiz? Gapirmaysizmi? Nigina xon ko'rsating. Ye, biz Samarqanddan kelganmiz. Sizmi? Ha, billa kelgansiz ha? Lekin to'chni billa ketmaysiz bugun. Ha. Yayov ketasiz. Ha, yayov ketasiz bugun. Qani? Chiqib ketadigan sovg'a. Kir yuvish mashinasi. Wow! Wow, 3 million so'mlik voucher hamda Damas qoldi. Men mana shu yerda bilasizmi, sizga nima taklif qilardim, Sayyora opa? Taklif qiling dedim-ku. Nima taklif qilardingiz? Ha, skuter, kir mashina, noutbukni oldingiz-ku o'zingiz. Bilasizmi, men sizga nimalar taklif qilardim hozir? Ey, Sayyora opa. O'tgan safar ham bir aka keldi, ko'rdingizmi? Taklif qilardingiz. Shu turishigami? Ha, mana, qarang.
o'qituvchiga taklif qilganini qilamidingiz? Beshtasi birda taklif qilardim. Aniq. 30 million pul taklif qilardim. Shu 30 millionni qo'yib ketganimda skuterim aytardim. Men o'ydigilarga 10 ta kelaman degdim. Ha, yo'q, haqiqat ketyapti. Yo'q, Otabek qaytaring, qaytaring. Yo'q. Ana endi To'xtamurod Azizni to'xtaydigan paytlari keldi. Qani mana keling. Mana shu yerda to'xtatamiz sizni. Hech qayerga ketish yo'q. Qani o'tiring. Ha, yaqinroq o'tirsinlar, yaqinroq, yaqinroq. Xalq bilsin o'z qahramonlarini, tanisin. Demak, Sayrohon opa, oxirda bosadigan tugmachani bosib qo'ying degdim, bosuvdingiz. To'g'rimi? Men taklifimni lekin oxirgacha aytmadim. Ha, shu bolaga noutbuk dirdim. Ha. Aytib oling oxirgacha. Ha, ayting, ayting, ayting. Yana 30 million ustiga 20 million ham devorar. 50 million bo'lib ketdimi? 50 million bo'lib ketardi. Ha, beli og'rimagani noying ishini qara deydi-yu. Ha. Ha, endi birovni chalg'itib olib qolgandan yaxshiroq-da, ustoz. Damas turibdi bu yerda, Damas turibdi, Damas. Va 3 million. Baraka Damas, Damas. Va 3 million. Men meni aybdor qilma, men mashinaga usta men sizga aytayapman. Rosa qolsa bir 6 soniya vaqtingiz qoldi, qoching. Demak, azizlar, shogirdlik maslahatim, qoching. Azizlar, Navoiy viloyati xatirchidan tashrif bergan Sayrohon opamiz ustoz taklif qilgan kiriyotgan mashina, skuter hamda noutbukni olib o'yin to'xtatdilar. Oxirida bosmadagi tugmachani bosib qo'ydilar. Uni men olib qo'ygan edim. Agar siz sovg'a olmaganingizda bugun o'yinimizda Damas egasi bo'ladi. Ha, endi qochsam bo'ladi. Ha, ustoz. Bu yerda esa 3 million so'm qolardi. Damas egasi bo'lardingiz. Aytmaydilar o'tkazib parrasa aytdilar, o'ynaysan, o'ynaysan deb bir chiqib aytmaydilar menda. Ado bo'lding, mug'anniy botlar hozir. Shuni bo'lsam mayli, shuni aytdiramiz hozir orqada. Sovg'alarim boray bo'lsin. Rahmat. Buyursin. Edi bu omad albatta. To'g'ri. Chunki oxirgacha kelganingizda mana Damas yutgan bo'lardingiz, lekin siz sovg'alarni oldingiz, ro'zg'orga oilaga kerakli sovg'alarni oldingiz. Yaqinlaringizga salom tabrigingiz bo'lsa, opajon, mana shu yerda kameramiz turibdi. Bemalol yo'l olishingiz mumkin. Uyda o'tirib duo qilib o'tirgan onajonimga salom. Xatirchida bozordagi bar men taniganlarga. Xatirchi Yangirobod. Hokim Mavuna, Jurabek ukamga salom. Qashqadaryolik sinfdoshlarimga salom. Sayrohon opa, sizga hech xafa bo'lmang. Yo'q, xafa emas. Shunchalik omad ekan, omadli inson ekansiz. Endi nasib qilgani sizga mana shu sovg'alar ekan. Damas nasib qilmagan ekan-da. Uni hech xafa bo'lish kerak. Yana kelaman. Ana, mana shu gapingiz kerak edi. Xudo xolisa biz sizni yana kutamiz. Chiroyli qarsiyinglar. Rahmat opajon, sog' bo'ling. Azizlar, to'rtta telekanali boriga baraka teleshousi biz jonli efirdamiz. Eslatib o'taman, o'yinimiz bosh homiysi Amat savdo belgisi. Amat mahsulotlarini xarid qilasiz, stikerni o'chirib promo kodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Agar siz Ucell yoki Mobius abonenti bo'lsangiz, 5560 qisqa raqamiga 7 raqamini yuboring, bir kunlik internet paket xarid qiling. Bu bitta imkoniyat degani. Qaytgancha ko'rsatuvimiz davomida tezroq harakat qiling. Biz ikkita smartfon o'ynaymiz. Aynan Mobius hamda Ucell abonentlar o'rtasida va Mobiusdan ikkita smartfon, bittasi hozirgi ikkinchi ishtirokchimiz bilan o'yin davomida taqdim etiladi, ikkinchisi esa ko'rsatuvning oxirida. Biz agar siz Ucell yoki Mobius abonenti bo'lsangiz, 5560 qisqa raqamga 7 raqamini yuborib, bir kunlik internet paket xarid qiling. Bu bitta imkoniyat degani. Nasib etsa olishingiz, o'yinimizda ishtirok etishingiz mumkin. Va ikkita smartfon o'ynaymiz azizlar. Tezroq harakat qiling. Mobius Ucell abonentlari, Mobiusdan ikkita smartfon, bittasini hozirgi ishtirokchimiz bilan o'ynaymiz. Ikkinchisi esa ko'rsatuvimiz ana oxirida. Demak, 5 daqiqadan so'ng aynan bitta smartfon egasini aniqlaymiz. Mana shu pechenye, men bekorga qo'limga olganim yo'q. Sababi navbatdagi ishtirokchimiz aynan rosa pechenye yebdilar va ular yuborgan pechenyedagi stikerda promo kodda 7889 raqamiga yuborganlar. Nasib etdi chiqdilar. Hozir bufferga gaplashamiz. Hozir ular taklif etamiz, ular haqida lavhada birozdan so'ng taqdim etamiz. Demak, Toshkent viloyati Quyichirchiqdan Shohidaxon Musayeva, marhamat, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xush kelibsiz.
Rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Juda ham yaxshi. Rosa pichinini yaxshi ko'rar ekansiz. Rosa. Rosa. Aynan bular ishtirokchimiz haqida lavha bor. Birgalikda tomosha qilamiz va so'ng dasturni davom ettiramiz. Marhamat. Mening ismim Musayva Shohida. Qo'ychi tumani Do'stobodan tashrif buyurdik. Amat savdo belgisidagi makaron lavhalarini sotib olgandik. Omadim kelib chiqdik. Boriga barakani kuzatib boramiz muntazam ravishda. Lekin shu kuni legadir tomosha qilmayman. Tasodifan telefon bo'ldi. Xursand bo'lib ketdik. Nasib qilsa mashina yutish niyatimiz ham bor. Ofarin. Qanaqa mashinaligini yetib ketmayapsiz-da? Farqi yo'q, uchtasidan bittasi. Uchtasidan bittasi. Mashina bo'lsa bo'ldi. Faqat kir mashinatiku mashinasi emas. Yo'q. Haydaydigan mashina. Haydaydigan. Tushunarli. Kimlar kelishdi siz bilan birga? Adamlar, xolamlar. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Boriga barakada muntazam ko'rib boraman dedingiz-a? Tomoshabinlarimizdan menimcha har doim ko'rib borishadi va jonli studiyada tomosha qilishadi. Har doim ko'rib boradigan insonlar juda ham ko'p yurtimizda. Qayerga borveylik, ko'pincha aytishadi, so'rashadi. O'tgan safar mamnaqa bo'ldi-ya, va anu safar mamnaqa bo'ldi-ya, To'xtamurodga ham yaxshimi, Otabek yaxshimi deb so'raydi yurtdoshlarimiz. Aynan hozir ham bizni tomosha qilib o'tirgan yurtdoshlarimiz barchalarga zo'r kayfiyat tilab qolamiz. Oqshomingizlar xayrli bo'lsin. Bular orasida ajoyib bir inson bor, acha akalar ham tomosha qilib o'tiribdilar. Baraka topsinlar. Muntazam kuzatadilar-da, ko'pincha bizga qo'ng'iroq qilib keladilar. Ha, mamni gapi zo'r gapirdinglar yoki mamnaqa gap gapirsanglar bo'lardi. Zo'r gaplardan ham chiqib qoladi. Chunki ko'pchilik so'raydi, bunaqa qiziq-qiziq gaplar qayerdan olasizlar deyishadi. Oddiy sizlardan eshitgan gaplarimizdan asgina qo'shib chatib chiroyli qilib o'zingizga taqdim etamiz. Rahmatli Hojibay Tojiboyev aytganlardek. Xo'sh, hozir gidrator bizga taqdim etishadi. Keling ustoz, keling ustoz. Zaparjon. Ha? Shu o'yin boshlanmasdan bitta taklif bersam shu qizimizga. Hali boshlanmadi o'yin. Endi bir shunaqa bo'lib qoldi. Xo'p, taklif berasiz, o'ynamasdan chiqib ketsinlar, va? Endi o'zlarining ishlari u. Qabul qilsalar, yo'q-bo'lsa yo'q. Mayli taklif berib ko'ring. Maylimi? Mayli. Men hamma gapni eshitib o'tirdim-man hozir. Pechinini faqat o'ziga olgan ekansiz-a? Yo'q, farzandlarim bilan birga. Bollaganmidi? Men bolla sutchi ekan, pechinini sizga yerkasiz deb o'yladim. Yo'q. Endi bunda sizga kir mashina bilan bitta tikuv mashina beraman. Boshlanmasdan televizor ham qo'shib beraman. Xohlasangiz oling. Yo'q. Yo'q bo'lsa yo'q. O'ynayman. Chang yutsam qo'shib beraman. Planchetdan beraman. Notebook ham beraman. Yo'q ustoz. Assalomu alaykum. Buni o'tgan galdagi o'yinni ko'ra olmadim boriga barakani dedilar. Hozir bundan oldingi o'yinni shu yerda o'tirib ko'rdilar. Nimalar taklif qilib qo'yganingizni, nimalar qilib qo'yganingizni bilasizlar? Yo'q, hozir nima deganim o'zim bilmay qoldim. Ha, yuring bu yoqqa. Nimalar deb? Hozir men mana nechta taklif berdim, eshitib tur. Ha, bo'pti, qani ayt. Eshitib tur mana. Kir yuvish mashinasi dedim. Xo'p. Tikuv mashinasi dedim. Xo'p. Televizor dedim. Xo'p. Chang yutgich dedim. Xo'p. Notebook dedim. Xo'p. Beshta narsa aytdim. Yo'q. Keyin har doim aytavermaymanmi? Yo'q, o'ynab ko'raman. Yana taklif berishim mumkin. Yana taklif berishim mumkin. 5 million ham qo'shib beraman. Oltita bo'ldi. Otabek, shu rost gapirtiradigan pichimi yo'qmi sizlarga? Birinchi marta tantib bo'lib gapirishim o'zi. Menimcha Amat pichinni vaflilarni yegan odam shunaqa bo'lib qoladi. Anaqa beraman, manaqa beraman, shunaqa bo'lib qoladi. Hozir orqada pechenni yedilar-da ustoz. Yo bo'lmasam yana pechenni yeb chiqayman. Mayli. Ha? Ana, eshitdingizmi? Endi qarang. Aytib qo'y. Keyin gal o'ynab davom ettirasiz, mana Muzaffar bey tayyor. Keyin buncha narsa aytmayman. Maylimi? 12 sutasi. 12. Yana taklif bersiz, yana taklif beraman. 6 narsa aytdim. Madam. Nima deysizlar sizlar? Siz nimaga jim bo'lib qoldinglar? Sudib billa qo'shilib o'ylayapsizlarmi sizlar? Nima qilsak ekan? Hisoblashyapti. Bular ham hayron hozir 6 narsa aytganingiz hech kimga o'shanaqa 6 narsa aytmaganman boshlanishiga. 15 ta lapam aytgansiz. Yo'q, endi davomida aytaman. Esda qolmadi deysizlarmi? Eng asosiysi o'ynayotgan odam esda bo'lsa bo'ldi. Otabek, Otabek, olib chiqib keting ustoz. Ha, ustoz, bo'lmadi, ish bitmadi. Savdo. Yo'q, o'zim ham chiqib keta olaman. Mana. Quvvatga to'lgan paytlar. Tugmachani bosib bering, Shohidaxon. 99 kodi bilan 803
yog'ini muharlarimiz qo'ng'iroq qilishadi. O'yinimiz shartini tushuntirib o'taman. 24 ta tugmacha, 24 ta ketak va 24 ta sovg'amiz bor. Nechtasam shuncha ixtiyor tugmachani bosasiz, sovg'alar chiqib ketadi. Ko'rdingiz, ustoz Otabek chiqishadi, sizga sovg'a taklif qilishadi. Olsangiz o'yin to'xtaydi. Olmasdan oxirigacha kelsangiz, 2 dona tugmacha qoladi. Bittasini tanlaysiz. O'sha tanlagan tugmachdagi sovg'a chiqib ketmaydi, u sizniki bo'ladi. Qiynamasa? Qiynamas. Chinarli. Chinarli. Hozir ustoz taklif qilgan sovg'alar sizda qoldimi? Hozir taklif qilganlari? Esimda qoldi. Lekin baribir ham hamma maishiy texnik uyda bor. Ana. Demak, omad sizlar ko'rasiz. Masalan. Omad sizga yor bo'lsin. Qo'llab turasizlar raislar Shohidaxonni. Bularda hamma maishiy texnikalar bor ekan uyingizda. Demak, bor. Ixtiyoriy boshlanishga siz ham 4 ta tugmachani bosing. Demak, hozir bir necha daqiqadan so'ng, deyarli 3 daqiqadan so'ng biz Mobiuz'dan bitta smartfonni egasini aniqlaymiz. Ikkinchi smartfonni esa ko'rsatuvning oxirida harakat qilib boring. 5560 raqamiga 7 raqamini yuborib, Ucell yoki Mobiuz abonentlari bir kunlik internet paket xarid qiling. Gugurt chiqib ketdi boshlanishiga. Kim million so'mlik voucher? Yigirma million so'mlik voucher? O'n million so'mlik voucher? Yana ixtiyoriy to'rtta tugmacha. Shohidaxon. Marhamat. Kir yuvish mashinasi. Uchtasi birda maishiy texnika. Maishiy texnika uylarda bor ekan, shuning uchun bemalol hech xafa bo'lmanglar, maishiy texnika chiqib ketsa. Skuter chiqib ketdi. Notebook chiqib ketdi. Afarin. Meni bir savol qiziqtirib qoldi, Shohidaxon, aytdingizki, maqsadim moshni yutish dedingiz. Qaysi birisam umuman farqi uchun odam bittasi bo'lsa bo'ldi dedingiz. Demak, aniq yo 12 emas, damas emas, lab emas, uchun odam bittasi bo'lsa bo'ldi. Ha. Xudo xolasa. Xudo xolasa, xudo xolasa, niyatlaringizga yeting. Yana 2 dona tugmacha. Marhamat. Labo chiqib ketdi. Oy, voy, idvor vaqtli o'zar yo'q. Ha? Salfetka! Hozir ekran qarshisida tomosha qilib o'tirganlarman, tasavvur qildim. Hey, hey, digina, ha, digina, ha, digina, ha. Zor bo'lyapti. Mana shuningina qo'ng'so, pauza qilsin, meni yuragim o'ynayapti. Bilmayman nimaga. Qaray. Yuraydi, maishiy texnikani hamma narsasi bo'lsa, bitta narsaga xavotir bo'lib qoldim. Ayting. Shu uyda tinchlik bormi yo'qmi? Bor. Bormi? Hayriyati, hayriyati. Hali uyda ko'p narsa bo'lsa, tinchlik ham yo'qolib qoladi-da. Keyin uyda pul ham ko'p ekan, ko'p pullarni ham chiqazib yubordingiz. 20 million, 10 million, 2 million pulli voucherlar hammasi deyarli chiqib ketdi. Lekin eng kattalari turibdi shekilligi 15 million, 30 million, 5 million ham bo'lgan. Ha, 3 million ham bo'lgan. Yo, ayol kishida ko'p pul bo'lmaydi. Hech qachon. Ha, ayol kishiga har doim pul yetmay turadi. Agar 1 million dollar olib kelib, ayolingga
Şuna koysayız. 10 günden sonra yine pul bağım için yok diyeyim. Ya anne şu sakatı o zaten. Şunu bitecek getirseniz 2 milyon dolar bulur dedi. Sıra zaten. Sıra zaten. Sıra zaten. Cahit de aytadı. Ana. Bu kızım abi şuna ha. Taklif yok, ben taklif vermeyeyim. Ne taklif vereyim Şahit Ağa? Ben sizi yaktırmayayım. Şu 6 nasiyetimi yaktırmadım canım. Yok, ne kalmaz. Ya yakışı dersine taklif verdiler. Verdiler doğru. Yani eti kurayım mı? Bilmezsem, bilip mi? 15 milyon. Oba, yine başladı bu adam. Ne mi? Yep çıktı ki bu sefer. Lapşe. Bu nasıl koşu? Ha? Bu nasıl koşu? Ne mi koşu? Planşet mi? Smartphone koşu verim. Öyle değil mi? Bereket siz bana kolum. Yok. Yok mu siz? Damaz var. Ben zorlamayayım mı? Al oyun var. Devam et tamam. Hop. Otobüs taklif verasınız, taklif verir. Taklif vereyim ya oyun bozsun mu? Ne mi deyorsunuz? Halesiz taklifimi verir oramış. Bol, ben taklif veririm onda. Ben açılamı eşitken misiniz televizyonda? Yok. Hiç mi gelmişsin? Yok. Yok, eşitkiler yem kimi yaptı? İltimaz. Vay ne gay. Çağıyı da kal. Başını bozuyor etiketi. Boptu hop, ayıtın. Oynaysan, oynaysan, oynayıp sıraat koymaysan. Ana. Bol, Şahit Ağa taklif vereyim yaptı, basıp görürsün mü? Kegin. Basıp koruyayım. Bol, merhaba. Ne şöyle durup duramayın, hiç kadar gitmeyeyim. Hop. Devam etmemiz, ihtiyarı üçte tükmece. Nigina xon, marhamat, mana shu 3 ta sovg'ani chiqarib yuboryaptilar. Tikuv mashinasi. Beshtasi birda maishiy texnika. $5 million so'mlik voucher. Televizor, smartfon, planshet $3 million so'mlik voucher. Havo sovutgich, tropik tur sayohati $15 million so'mlik voucher. iPhone 15 $30 million so'mlik voucher. Avtomobil Damas va Onyx. Edi menimcha tanlaydigan paytimiz keldi. Tomoshabinlarimiz 3 daqiqa degan edim. Bir 6-7 daqiqa o'tib ketdi. Menimcha bitta smartfon tanlab olsak, ikkinchisini ko'rsatuvni oxirida tanlaymiz. Demak, hurmatli Ucell yoki Mobius abonentlari, hozir bitta smartfon o'ynaymiz. Bu aynan Mobiusdan taqdim etilayotgan smartfon. Agar hozir sizni raqamingiz chiqmay qolsa xafa bo'lmang. Ko'rsatuvning oxirida yana bitta smartfon o'ynaladi. Imkoniyatingiz bor 5560 qisqa raqamiga 7 raqamini yuborib bir kunlik internet paket xarid qilish. Demak, generator bizga taqdim etsanglar, hurmatli rejissyorlarimiz. Mana shu tugmachani shunday bosib bering. Smartfon egasi aniqlanadi. 97 kodi bilan 662 ana, vah, raqamam chiroyli ekan. Demak, tabriklaymiz mana shu raqam egasini. Hozir qo'ng'iroq qilishadi, bog'lanishga harakat qilishadi muhandislarimiz. Bog'lana olsak, biz yurtdoshimizni jonli efirda Zo'r TV telekanalda boriga baraka teleshousida smartfon yutib olganliklar bilan qutlaymiz. Demak, ikki smartfon dasturimiz oxirida o'ynaladi. Ungacha esa harakatni davom ettirishingiz mumkin. Siz ham ixtiyoriy 3 dona tugmachani bosing. Damas chiqib ketdi. $3 million so'mlik voucher chiqib ketdi. $15 million so'mlik voucher chiqib ketdi. Aynan smartfon yutib olgan yurtdoshimiz bilan biz bog'landik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Muzaffar aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, Zo'r TV telekanali boriga baraka teleshousi. Ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov. Tanishib olsak. Ismim Jamshid, Farg'ona viloyati Beshariqdan oldim. Beshariqdan? Aha. Ofarin. Siz Mobius abonenti ekansiz-a? Aha. Hozir mana shu ko'rsatuv davomida xarid qilamiz internet paketni. Hozir qilaman, hozir. Qaray, omad qiling sizga. Mobiusdan smartfon sovg'a qilamiz. Baraka toping. Nima qilamiz? Smartfon, telefon sovg'a qilamiz sizga. Yutib oldingiz. Rahmat.
Aynan, mana shu ko'rsatuv davomida bir marta xarid qildingizmi, ikki martadan, uch martadan, to'rt martadan? Bir marta. Ofarin. Hozirgina xarid qildilar va mana smartfonni egasi bo'ldilar. Tabriklaymiz, muharrirlarimiz sizga sovg'ani qanday topshirishni aytishadi. Rahmat kattakon, salomat bo'ling. Men ham yutsam yaxshi bo'lardi. Albatta, Otabek Mirzaxolov ham yutib olishlari mumkin, faqatgina ishtirok etishlari kerak bo'ladi. Lekin ishtirok eta olmaydilar, sababi boriga bir ko'rsatuv ijodkorlari ko'rsatuvda ishtirok etishmaydi. Ular faqatgina bosh o'shig'i qilishadi. Zo'r. Endi shu ozgina bir shu yerda o'tirgan muxlislarimiz orasida yutib hali olmaganlari bor ekan. Ha-ha. Mana shunaqa men shu narsalar bilan shug'ullanmasam kim shug'ullanadi shu ishlar bilan? Iye. Ha, tefali. Kim nima yutganida? Elektr choyni yutgan. Tefali yutdiz, ha, elektr choy. Siz chopa. Siz ham tepar. Damas devorur, mismoz berim. Oy, opa, chasizsan, oy. Zo'rqa turgan ekansiz damas deya olmasdan. Ikkita elektr choyli. Ikkita tefal. Mana hech qanaqa gap so'z bo'lishi mumkin emas, opajon. Mana tabriklaymiz. Sizlar endi har o'yinga kelganingizlarga olgansizlar deb o'ylabmiz-da shunga. Ha, zarar yo'q, zarar. Qanday ustoz? Ustoz qanday? Ustoz bilmayman, shu yerda dedilar endi. Shohid opa. Xo'sh. Shohid opa, sizga men o'zi yomonman hozirgi holat mana 12. Dilaram. Ha? Dilaram. Ha? Siz malika biz g'ulam. Ha? Hey. Ha? Dilaram. Ha? Dilaram. Ha? Siz malika biz g'ulam. Voy. O'xshatdilar turishlarni ham, mashlaqlarni ichlari ham. Endi yoshlik billa ko'p o'tganmi? Nima qolmagan aslida? Nima qo'shiq hozir aytishdi ustoz, nimaga hozir? Buni aytganimiz sababi ertaga ovozga boraman-ku. Ha. Hujuriy bo'lib qolishi mumkin, g'ulam. Ha. Shatta menga. Ey, menga qarang. Ishtirokchilar qolishi mumkin. Ovoz loyihasi bugun emas, ertaga soat 20:00 da efirga chiqadi. Keyin men sizga yana bir marta aytaman, bilaman, yoshligingiz, hamma g'ulam akam bilan birga o'tgan ustoz bilan, yo'q. Lekin tanish bilishchilik yo'q ustoz aytdi. Bu ovoz bilan Dilaram hech qaysi murabbiy, trener qaramaydi o'g'li. Keyin zo'rga qarayapti. Yo'q. Tanish bilishchilik yo'q degan joyni aytsang, o'sha yerda ko'rishaman uni. Ha, tanish bilishchilik yo'q degan joy. Gap bo'lishi mumkin emas, ustoz. Otabek taklif bering endi siz. Taklif bermoqchiman. Qani, qani. Bitta skuter, Shohid aka, qarang. Bitta televizor. Bitta smartfon. Yo'q. Bitta noutbuk. Undan 5 million pulam. 5 million pul ham. Hey, hey. 30 million o'zim aytdim. Razi bo'lmadim. Hey, ko'payib ketdi. Bilaman ko'payib ketgan. Endi gapirdim, qo'yavering. Nima deysiz, Shohidaxon? Qarang, o'tgan o'yinimizni ko'rmagan ekansiz. Bir o'qituvchi keldi-lu, fizika fan o'qituvchisi. Oxirida Damas bilan 12 qoldi. Ko'rdingizmi? Damasga nima qo'shib beraysam, oxir gaz plita dedilar. Shu paytda men ko'proq narsa qo'shib berardim. Men o'yladim, u aka gazni ichida butun umrga yetadigan gazi bilan beryapti deb o'yladim shekilli. Shuning shunaqa vaziyatlar o'yin davomida bo'lib qolishi mumkin. 10x yo bo'lmasa 30 million so'm hozir ikkita bosganingizda chiqib ketishi ham mumkin. Bu bunaqa mayda juda taklif bu qizimizga yoqmayapti. Ha, yo'q. Zafar bey, ikkita bossin. Ana nega sen davom etamiz. Lekin yaxshi taklif berdim Shohidaxon. To'g'rimi? Dahshat taklif berdim lekin. Men ham ancha sovib olaman ungacha. Ha, marhamat, marhamat. Davom etamiz. Ixtiyori ikkita tugmacha. Assalomu alaykum. Marhamat, Nigidaxon. O'ttiz million so'mlik voucher. Hey, nimalar bo'lyapti? Planshet chiqib ketdi. Muzaffarga kechirasiz, bitta shunday shanba, yakshanba kuni Nukusdagi hozir qarindoshlarim, tanishlarim telefon qildi. Ertalabdan qiladigan ishimiz yo'q, nima qilsak bo'ladi deyishyapti. Hurmatli Nukusdagi qarindoshlar, yaqinlari, hammalar 20-21 aprel kunlari hammalaringni Nukus dehqon bozorining yoniga chaqiramiz. Ertalab 10 da. 10:00 da ertalabdan.
Kiyak talabdan 950 da kelganlarga ham gap-so'z bo'lishi mumkinmi? Bemalol amat savdosi belgisidagi mahsulotlarni xarid qilib shu yerdan bemalol xullas. Juda bemalol garchilik bo'ladi. Dehqonchilik. Ha, dehqonchilik. Lekin o'yinimiz nima bo'lyapti men? Yaxshi bo'lyapti. Ha, yaxshi. Shohidaxon, taklif yo'q. Mening. Taklif. Taklif bering. Biz takliflarni. Mana endi taklif beramiz. Xo'sh. Agar Nabada tropik tur sayohat chiqmasa kim bilan ketasiz? Savol. Xo'jayinim bilan. Ha. Qayerga borishni o'zlari hal qilishadi. Issiq o'lkalarga. Ha, Dubay. Xo'sh, unda men sizga taklif beraman. Ustoz yaxshi ko'radigan kriyush mashinasidan bitta. Ustoz non pishirgich yaxshi ko'radilar, otabek. Yo'q, o'zgargan. Hozir non pishirgichni boshqa odam bilan yurganlarni yaxshi ko'rardilar. Bitta skuter. Skuter kerak emas. Skuter kerak emas. Boshqa narsa qo'y. Skuter kerak, bo'l, skuter sotib olamiz. Skuter sotib. Bizning bozor vaqti dahshat ishlaydi. O'rningga nima ber, o'zing tanlashing mumkin. Pul taklif ko'ring. Va. Bu unik turibdi lekin. Ha, shu. Xo'p, pulmi? Pul taklif qilaman. 5 million taklif. Ayol kishiga pul taklif qilgan, pul. Hamma narsa kerakmi? Temir taqani yoqtirmaydi bular. Yo'q, endi baribirga ham endi kir mashinasi ham endi yengillab olsa 2 ta bo'lsa hech qanaqa zarar yo'q-ku, to'g'rimi uydi? Yo, 4 ta kir mashina bormi yo? Har bir dushanba kuni bunday bo'lmas, seshanba bunday bo'lmas, chorshanba unaqa emasdir. Hech narsa qilmaydi-ku, to'g'rimi? 2 ta bo'lsa, demoli yangisini beramiz, unaqa ishlatilganini bermaymiz. Yangisi. Nima bo'ldi? 5 million kam. 5 million kam. Unix turibdi hali. Ha, Unix turibdi. Ey, shu men ashilamni bilasan o. Dilaromni? Yo'q, ayting. Oxirda. Qo'shing. O'ynaysan degan ashilani yaxshi ko'raman, demak. 10 million qiling, rozi bo'laman. Bitta televizor qo'shaman. Bo'ldimi? Yo'q. Kir mashina 5 million pul, bitta televizor. Kammi? 10 million qiling. Kam desangiz? Televizor mayli kerak emas. Ha, televizorni olib tashlay, ha? Televizor o'ynab ko'ray, o'ynab ko'ray. Ey, ustoz bozor to'xtatdi. O'ynab, o'ynab ko'rsin qizim endi. Ertaga gap eshitiradi. Hammasini olib tashlab 10 million taklif qilsam-chi? Yana bir narsa qo'shing, 10 million kam. Hozir kerak emas olib tashing dedi. Televizor kerak emas. Bitta televizor. Bo'ldi, bitta smartfon. Mayli. Rozimisiz? 10 million bitta smartfon. Roziman. Ekkelsin. Bo'ldi, boriga baraka. 10 million so'm hamda smartfonga rozi bo'ldingiz. Bir pas hay oladingiz shuni ya. Voy, voy. Yo'q, hozir bitta televizor bo'lib qolishi ham mumkin edi-ku. Lekin Onyx bo'lib qolishi ham mumkin edi. Buni oldingi o'yinda emas bo'lganda. Endi har doim takrorlanmasa kerak. Rozi bo'lsangiz o'yin to'xtadi. Oxirida bosamadigan tugmachingiz bormi shu yerda? Bosama deb qo'yganingiz bormi? Niyat qilib o'shani bosing. Mana shu sovg'a sizniki bo'lar edi. Mani ashulamga ishonmang. Oxirgacha bilmayman o'zi. Otabek juda shoshasizlar-da. Anjaga ketadigan buni oldingisini ko'rmadingiz? Ustoz bilan bo'lgan voqealarni. Men ko'rdim ustoz bilan bo'lgan voqealarni. Xo'sh, 6 tagida sovg'amiz qolgan. Televizor, smartfon, havo sovutgich, tropik tur sayohati, iPhone 15, Unix. Otabek, ha? Bitta ko'rib qo'ying. Man? Pagazonam ne hadid degan. Ana. Unaqa. Ha? Bo'ldimi, ko'ringiz joyiga tushdimi? Bu o'yin opa, to'g'rimi? Ha. Siz rozi bo'ldingiz, to'g'rimi? Bo'ldi. Men keyingi o'yinda qatnasha olmaydigan bo'ldim. 10 million so'm va smartfonga rozi bo'lgan edingiz. Oxiri bosaman degan tugmachani bosdingiz, o'shani olib qo'ydik. Keling, bo'ladigan ish qilib qolaylik-da. 4 ta tugmachani bosing. Pechenniydan yeb kelyapmidingiz opa? Mana yana pechenni beraman, xafa bo'lmang. Yana kelib qolsangiz, uni ustiga hech narsa, hech qachon yo'lingizni to'xtatmayman. Oxirigacha o'ynaysiz bu bolalarga mendan. Faqat Nabada. Xafa bo'lishga yo'q mendan. Ey, ochmay qo'yavering shuni, Nigina xon. Tugatib qo'yaylik shuni. A, bo'ldi, mana bo'ladigan ish bo'ldi endi, Otabek.
tropik tur sayohati chiqib ketar ekan. Nigiraxon, menga qarang, menga rahmingiz kelsa shuni ochmay qo'yaring. Menga qarang. Hey, juda bir tosh bag'ir ayol ekansiz. Menga qarang. Bo'ladigan ish bo'ldi endi, Otabek. Smartfon. Shu yerda to'xtatib qo'ya qolaylik endi o'yinni. Hozir kelinglar endi, nima keragi bor? O'yin to'xtadi. Foydasi yo'q, baraka bo'lgan. Ha? Bu kanalda bir reklama piklama bormi? Televizorga berib yuboraylik. Hozir tugadi ya reklama ya. iPhone 15. Nimalar bo'lyapti? Havo sovutkich 10X. Mana Otabek, nima taklif berardingiz mana shu joyda? Yo'q, rosa taklif bersam bir ikkita gugurt, uchta salfetka, shunga o'xshagan. 2 million so'm pul shunaqa bo'lar. Hey! Buna ko'p narsa. Yo'q. Qarang, televizor havo sovutkich 10X. Menga qarang, shuni ochmay qo'yaring, seni menga qarang. Bir marta ham men aytganga xo'p deng, Miginaxon. Fiyellet deb bo'lib ketdi. Men aytgan ham qiling shu ishni. Oching. Shohida 10X ketar ekan. Juda ham to'g'ri qildingiz. Chiqir-chiqir nafas olib. Ustoz, ko'rdingizmi? Damasqatda-yu. Hozir 10 million smartfon. Xo'p. Borga bergan yarmini oldilar. Televizorda havo sovutkich qoldi. Agar siz Otabek Mirzaxonov taklif qilgan sovg'ani olmasdan oxirigacha kelganingizda bugun Shohidaxon havo sovutkich tutardilar. Bu yerda esa televizorimiz qolardi. Rahmat. Chiroyli qarshi kelamanglar. Buyursin, yaxshiligiga sovg'alaringiz. Salom tabrigingiz bor? Bor. Marhamat, mana shu yerda kameramni surtib, bemalol tez yo'l olishingiz mumkin. Avvalambor, o'zbegim xalqiga hammasiga salom yo'llayman. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Hozir musofirchilikda yurgan ukamga salom yo'llayman. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat kattakon. O'yinimiz boshqa Misa Amat savdo belgisi, Amat mahsulotlari xarid qilish stiker o'chir promo kodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Agar siz Ucell abonenti bo'lsangiz, 5560 qisqa raqamiga 7 raqamni yuboring, bir kunlik internet paket xarid qiling. Bu bitta imkoniyat degani. Hozir dasturimizda davom etmoqda va aynan Ucell yoki Mobius abonentlari tezroq harakat qilib qoling. Bir necha daqiqalardan so'ng bitta smartfon o'ynaladi. Bir kunlik internet paket xarid qilsangiz. Bizni keyingi ishtirokchimiz aynan Ucell abonentlar va ular ko'rsatuvimizda ishtirok etadilar. Mana shu yerda yaxshi sog'a salomina ketadilar. Xudo xolisi, chunki bu dargohdan hech kim norizo bo'lib ketgan emas. Sirdaryo viloyatidan tashrif buyurgan Timirxonov Jasur, marhamat, keling Jasur. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Rahmat, xush vaqt. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Xudoga shukr. Aynan ishtirokchimiz haqida video lavha bor. Birgalikda tomosha qilamiz va dasturni davom ettiramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Men Temirxonov Jasur. Sirdaryo viloyati 3-bo'yib tumanidan keldim. Avval pechenyasini sotib olib qo'ydim, jo'natgandik. Telefon bo'ldi, boriga baraka deb chaqirishdi shu yerga. Xudo xolasa, shu yerdan umidlarimiz katta. Mashinalar yetib ketishdi, niyat qilib keldik. Asalarchilik bilan shug'ullanaman. Asal yetishtiramiz. Arichilik bo'yicha shu O'zbekistonda ayrim joylarga asalni yetkazamiz. Sizlar davom etamiz, jonli efirdamiz. Necha yildan beri Ucell abonentisiz? Ancha yil bo'ldi, 10 yilmi? 10 yil. Bitta mashina raqami almashtirmagansiz? Yo'q. Tushunarli. Kimlar kelishdi siz bilan? Mana ayolim, keyin ukam kelgan. Xush kelibsizlar, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Xo'p, hozir bizga keyin ko'rsatuvimizdan ishtirokchilarni aniqlab berishingiz kerak bo'ladi. Ular yo Ucell yoki Mobius abonenti bo'ladilar. Generator taqdim etiladi, tugmachani bosing. Aizar eslatib o'taman, hurmatli Ucell yoki Mobius abonentlari, bir necha daqiqadan so'ng smartfon o'ynaladi. Tezroq bir kunlik internet paket xarid qiling, 5560 qisqa raqamiga 7 raqamini yuborgan holda. Demak, Mobius abonentikalar 97 kodi bilan 614 muharrirlarimiz yoniga qo'ng'iroq qilishadi. O'yinimiz sharti 24 ta tugmach, 24 ta katak va 24 ta sovg'a. Nechta desam, shuncha ixtiyor tugmachani bosasiz, sovg'alar chiqib ketadi.
To'xtamurod aka Otabek chiqishadi, sizga sovg'a taklif qilishadi. Olsangiz to'xtaydi o'yin. Olmasdan oxirigacha kelsangiz, 2 dona tugmacha. Bittasini tanlaysiz, shu tanlagan tugmachadagi sovg'a sizniki bo'ladi. Qiyin emas. Omad sizga yor bo'lsin. Aziz tomoshabinlar, jasurni qo'llab turinglar. Boshlanishiga ixtiyoriy 4 ta tugmacha. Marhamat, Nigiraxon 4 ta sovg'ani chiqarib yuboryaptilar. Jasur boshlanishiga. Gugurt chiqib ketdi boshlanishiga. Boya ham gugurt bilan boshlagan edik. Uchtasi birda maishiy texnika. $5 million so'mlik voucher. $30 million so'mlik voucher. Yana ixtiyoriy 3 dona tugmacha, Jasur. Marhamat, 3 ta sovg'a. Beshtasi birda maishiy texnika. Onyx chiqib ketdi. Damas bilan Labo qoldi. Siz asalar, sizga Damas ham Labo ham kerakdi. Idini ortib olib. 20 million so'mga boshlab chiqib ketdi. Necha yildan beri asalarichilik qilasiz? Ancha yil bo'ldi. Ancha yil bo'ldi. Nechta qutingiz bor asalari? 3 vagonda o'sh. Voy, zo'r ekan-ku. Ali asalarini suti ham bo'ladi-da? Ha. Ha? Eng zo'ri o'sha suti deyshadi. Keyin men Sirdaryoga Jizzaxga suratga olishga borganimda, o'sha yerda bir asalarichi bilan gaplashganimda bitta donasi $50 keladigan, $60 keladigan onasidan olib kelishgan ekan, shunaqasi bo'lar ekan chetdan. U nimaga hali asalari undan chiqqan hali asalarlar ko'proq asal yig'ib keladimi? Nimada zotiga bog'liq. Zotiga bog'liq. Demak, u men aytayotganim hamchiga arzoni bo'lsa kerak. Undan ham qimmatlari bor-ku. Sizda ham bormi shunaqa qimmatlar? Ey qoyilman. Yana 2 ta tugmacha. Marhamat. Damas chiqib ketdi. Yexe. Havo sovutgich. Bizda ishtirokchimiz bor. Hozir tanishib olsak. Assalomu alaykum. Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Zo'r TV telekanali Boriga baraka teleshou. Ismim Muzaffarbek, familiyam Mirzabekov. Tanishamiz, ismingiz? Samarqand viloyati Qo'shrabot tumanidan o'qiman. Ismingiz? Abdulmalik Vafon. Siz Mobius abonent ekansiz, a? Sizni ko'rsatuvga taklif qilamiz. Kelasi juma oqshomi jonli efirda suhbatlashamiz, xudo xolasa. Xo'p, rahmat. Qayerga boradim? Zo'r TV telekanaliga kelasiz albatta. Xo'p, rahmat. Salomat bo'ling. Otabek Mirzaxonov, ustoz To'xtamurodga vazingizdir. Ha, ovozingiz chiqmay qoldi. Ancha ichkarida. Endi taklif beraylikmi aka? Nima deysiz? Tinasi aytayman. Ha. U yigit o'ylagani kelgan. Aha. Men kimga ishonib kelganini ham bilaman. Kimga? Bayotdan. Ha, Sirdaryoda. Ha, o'shaning uchun hozir bu odam ishongan odam yo'q. Menga tayyor. Menga tayyorlab ketgan. Bu odam Bayoutdan kelib qolsa, tuzuqroq narsa bering degan. Hali qani berinchi bo'lsa hali. Bering narsa? Ha? Sovg'a beraymi? Bu xursinmang, xursinmang. Xursingan yo'q. Qani aytingchi qani? Aytingchi qani degan? Men olmayman degan-ku. Yo'q.
ayting desa unda qiziqib o'ynayotgan bo'ladi. Ey, baribir ko'nmanglar. Men boyovtinglarni yaxshi bilaman-ku, ular mag'rur bo'ladi. Olmaydi. Olmaydi. 5 million bilan bitta smartfon beraman. Mana aytdim. Kam bo'lsa ayting mana. Ya, ustoz, nima taklif qildingiz? 5 million bilan smartfon? Smartfon? Bir bankka asal nech pul turishini bilasizmi, ustoz? Asal nech pul turadi? Yaxshi, Jasur aka. Bir bank asal. Necha litrli bankada? 1 litrligi. 1 litrli 120 ming shunday. 125 ming. Nimshang, qancha? Toza asal bilan shakar qo'shilgan asal masalan endi bir manfaatli bo'lib qolsin, o'tirgan bo'l. Bitta qarashda qayerdan bilsa bo'ladi, Jasur aka? Qiyin bilish. Qiyinmi? Asalarni sutini ichib bilar ekan masalan. Siz asalari ustini bilmayman, unaqa ish bilan shug'ullanmayman, sut puti bilan. Asalari u faqat asalari bilan. Ey! U asalari echki emas, qatta sutini deyapsa. Ye, ustoz! Asalari suti bor, voy! Asalari kim soqadi? A? Kim soqadi? Men soqqanman yoshimda. Dunyoda eng qimmat sut qaysi sut bilasizmi? Asalari suti. Sichqon suti. Sichqonniki, ye. Yo'q, bir litri, bir litri. Shuni ham bilmaysizmi? 200 ming dollarmi shunaqa turadi. Ey, men ko'rmaganimdan beri sichqon ham fokusday bo'lgan ekan. Jasir aka, nima qilding aka javob? Taklif beraymi o'ynab ko'rasizmi? Ha, o'ynaychi. Bos ko'ring, bos ko'ring, bos ko'ring. Sizlar sut masalasini hal qilinglar. Ustoz, sichqonning suti shunaqa qimmat turadimi, ustoz? Kim biladi o'zi? Ustoz, ustoz. Ustoz, odamni sichqonni yeb qo'yadi. Ustoz. Men sizga bir narsa aytaman, bu asalar suti haqidagi gapimiz, bu hazil emas, bu rostdan asalarning suti bor. Rostdan. Yo, men ham ichganman, bor. Ke. 1 grami 150 dollar turadi. Oo, 10 gram ichganman. 1.5 ming dollar ichib olganman. O'sha joqar o'tiribman-da. Men ixtiyoriy ishda tugmacha, Jasur. Hech qachon aynamaydigan mahsulot bu asal. O'shaning uchun asal aynamas deyishadi. Notebook chiqib ketdi. Amina qilib chalmaylarda, xuddi ajab bo'lsin deganda. Qatti chalish kerak chalish. Otabek fan klubingizga bo'shashib qoldi. Qatti chalish kerak. Tikuv mashinasi. Planshet, ofaring. Mana Muzaffar aka hozir bir gap aytdingiz, asal aynimaydi deb. Oldinlar mana shu xumlarga yoki bonkalarga go'sht solinsa, go'sht ustiga asal surib qo'yar ekan. Aynimasligi uchun eshitganmisiz? Tuzlab, yerda ko'milgan xum bo'lardi, o'sha xumga sop qo'ylardi. Aynimasligi uchun. Siz ham o'zingiz ham 1899-yillar yangi kutgansiz. Jasur yana 2 dona tugmacha. Hamma narsa ham bilamiz, Muzaffar aka. Bu bilan keda shunaqa yerga qovlangan xum bo'lardi, bittasida tuz turardi, bittasida o'sha go'shtlarni tuzlab qo'yishardi. Rosa, to'kin sochillikda katta bo'lgan ekansiz. Xudoga shukr. Qani? Tropik tur sayohati. Ustoz, agar sizga bitta tropik turga sayohat olib bersam, shu homiylar bilan gaplashish, kim bilan qayoqqa ketgan bo'lardingiz? Misrga ketyapti, ular qayoqqa ketyapti? Farqi yo'q, o'zingiz tanlaysiz. Kim bilan ketardingiz? Birinchi shu savolga oydinlik kiritaylik. Uyda janjal bo'lib ketsa ham. Men bormayman unaqa joyga. Smartfon chiqib ketar ekan. Yo'q, yo'q. Qani, asalarni ustini ichgan yigit taklif bering. Mana, mana. Asal taklif beraymi, Jasur aka? Hozir. Xo'sh. Yomon emas. Labo bor hali o'yinda. Bitta skuter, Jasur aka. Bitta televizor. Bitta smartfon. Nima dedingiz aka? Rozimisiz? Bitta skuter, bitta televizor, bitta smartfon. Skuter asalaridan xabar olib turish kerak. Sog'lom. Skuter asalaridan xabar olib turish kerak, yaxshi lekin aka. 3-chi bayotda bir olib ketishga. Nima deysiz aka? A? Nima deysiz?
30 milyondan koşuvarın diller. Sırdarya'da toy var mı diyeyim. Akecan ne bakıldık Cesur Eke? Cesur Bey yaksı ettiler Eke. Öyle yapsın mı ya? İştikizem kime yaptım Eke? Ben şu iki kere cevapta öyle yapmam halas. Öyle yapma öyle. Haa öyle yapma. Ona kadar mal öyle öyle. Öyle gen yaksı. Hoş. Öyle gen de öyle gen. Hadi labo çıkıyorsa bu teklifem bu meydir Eke Eke. Dahşet dahşet teklifler et yapın biletken bu siz. Koşarsın beni. Yok koşamıyorum abi. Onda bir basıp göreyim. Erkek kişiye koşarsın mı diye etim o miydi? Kim onu iskiledi? Koşasan deydi, koşmaççı deydi. Siz taklif verir misin? Ne bakalım? Az bunların üstüne koşayım diye. Koşayım diye yaptılar. Oynayıp göreyim. Bir gap bulalım. Cesur'a gitti basıp göreyim. Ne şeydi demek ki? Ha. Yalnız deme. Bazarı ile pişmedi mi? Cesur, ihtiyari 5 de tükme çanı basayım. Dahşet. Ben hemen şimdiki taklif veriyoruz. Poyuz otip gitti Qoraqalpog'istonga qarab 20-21 aprel kunlari. Şu Nukus'ta bo'ladigan aynan mana şu nimamizga, savdo karvonimizga. Bemalol Xorazmdan ham yaqin joylardan borsa bo'ladi. 20-21 aprel kunlari Nukus dehqon bozorini oldida ertalab 10 dan hammalaringni kutamiz Xorazmdagi Nukusdagi bizning muxlislarimizni. Marhamat. 2 million so'mlik voucher chiqib ketdi. Hop. Kir yuvish mashinasi. Hop. Yomon emas. iPhone 15. Ja iPhone 15 bizga zarlanmasdi-da, Jazir aka, to'g'rimi aka? Biz buni labo deyishimiz bor. To'g'rimi aka, rasa zarlanish bizga hozir. Qanigina xon. Skuter. Mana shunaqa uzoq tursin meni yuragim o'ynab ketaveradi shu qizchi. Bir nimani boshlaydi. 5 million so'mlik voucher. 5 million so'm ekan, 5 million so'm. Salfetka, televizor 3 million so'mlik voucher, 10 million so'mlik voucher hamda Labo avtomobilimiz qoldi. Taklif berasizlarmi? Jasir aka, taklif berayman aka. Yo davom ettirasizmi? Hey, sizni zing minga qo'yib yetvoraman hozir. Bular o'ylagularcha, Jasur o'ylagularcha smartfon egasini aniqlab olsak bo'ladi. Bemalol, bemalol, bemalol. Ha, menimcha. Bemalol. Ayni vaqt keldi. Ko'rsatuvimizning eng kulminatsion nuqtasi va smartfon aniqlab olsak, demak, tasodifiy raqamlar generatorini bizga taqdim etishsa, demak, Mobiusdan yurtdoshlarimizdan kimgadir smartfon nasib etadi. Shu tugmachani bosib bering. 97 kodi bilan Mobius abonentikalari o'zlari ham 203 Aha. Hop, taklif bermaysizmi, davom etamiz. Jasir aka nima deysiz aka? Endi mana yetta bizga ham umid bilan asal ko'tar, menga bo'lsa kerak-ku bu asal. Menga duvarpon zur ustoz bizga. Nima? Asal, toza asal. Toza asal. Ichida arisi bormi? Ha? Arisi bormi ichida? Endi yaxshi yeb ko'rasiz-da, balkim chiqib qolar. Bu bizga ham rahmat katta, sog' bo'linglar. Mana shu haqiqiy toza asallar Jasir aka. Ha? Mana ko'rib qo'yinglar o'rtoqlar. Mana toza asal bilash. Yozug'ini ko'rsatdim. Bu bunaqasi gapmi? Yozug'i. Yo, yozug'ini o'qib yana. Gap bo'lsin. Slayoni asal ekan deysizmi? Bu ankan ustini o'qigan yosh kattalar uchun deb yozilgan. Ha, shunaqa yozilgan ekan. Uzr qaramayman tepasiga. Otabek, yonida yozuvni o'qing. Yosh kattalar surish uchun deb yozilgan. Surish uchun. Jasir aka. O'ynaymiz. Muzaffar aka o'ynar ekanmiz. Bitta tugmachani bosing ixtiyoriy. 5 ta sovg'amiz ekan, bitta bosing 4 ta qoladi. Marhamat. 4 ta sovg'amiz qoladi. Yana nima bo'lyapti? Labo chiqib ketdi. Rasa asal tashiydigan mashina edi. Salfetka, televizor 3 million so'mlik hamda 10 million so'mlik voucherimiz qoldi. Yaxshi imkoniyat bor.
biz menimcha bog'landik. Bog'landik-a. Tanishamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zo'rtova telekanali Boriga baraka teleshou siz ismi Muzaffarbek, familiya Mirzabekov. Tanishib olsak. Yo'ldosh Jahongir Vahobiyevich. Qayerdan? Xorazmdan. Xorazm nereden? Urganch. Urganchdanmi? Necha yildan beri siz abonentsiz Mobius'ni? 7 yil bo'ldi. 7 yil. Sizni tabriklaymiz. Smartfon yutib oldingiz. Muharrirlarimiz aytishadi, sovg'ani qanday olib ketishingiz. Rahmat kattagon, salomat bo'ling. Sog' bo'ling. Jasir aka, taklif dahshati bor, beraym aka, kering. Cho'zilib ketdi hamma. Akajon, qarang, eng katta yutug'imiz 10 million so'm ekan. Boriga baraka aka. 5 million pul beraman, yarmi. Nima deysiz Jasur aka? Nima deysiz aka? Yomon bo'lmadi 10 million, hozir salbetga qolib ketishi ham mumkin-da akajon. 5 million. 5 million bitta smartfon. Otabek. Qo'yasanmi, qo'ymaysanmi, o'ynasin bu yigit. Ya endi bitta taklif beray endi. Yo, o'yna. Ya, bitta 5 emas, 10 bo'lib qolar. Hop. Ustoz, qo'shasiz, qo'shing. Otabek. 5 million pul. Jasir aka, bularni ko'ryapsiz, meni gapirtirgizdirmayapti aka. Men hali ham starob bo'lib, jon aka, asal aka, meni eshiting. Mana bu 5 million so'm pul deyapman, Jasir aka. Hozir labodan oldim, vabshe boshqacha. Siz eshitmay mana odamni. Bu odam aldab qo'yadi aka. Qaramang ham yoqqa, menga qarang, jon aka, bu yoqqa qarang, xalqqa qarang. Yo'q, unga qaramang, menga qarang. Yo, aldab qo'yadi. Qaramang. Aka, 5 million pul. Smartfoni bilan. Baraka. Baraka. Ustoz, ko'rdingizmi? Aka, adashmadingiz aytib qo'y. Bo'ldi, bo'ldi. 5 million va smartfonga ko'ndingiz. Jasur, to'g'rimi? Ha, ustoz. Men 10 million chiqib qolganda nima bo'ladi? Ha, men hali Damas chiqqanda nima bo'ladi? Demadim-ku endi, ustoz endi. Diqqat, diqqat, diqqat. 4 ta sovg'amiz qolgan. Salfetka, televizor 3 million so'm, hamda 10 million so'mlik voucher. Oxiri bosaman degan tugmacha bormi, yo'qmi? Taxmin olib qo'yamiz, mana shuni bosaman oxirida deb. Yo'qmi? Ikkita tugmacha bosing, ikkita sovg'a chiqib ketsin. Borida qolmadi. Labodan kelgin, ha? Ustoz, asal yerib oldingizmi? Ovozingiz tinib chiqyapti. Ha, iya. 3 million so'mlik voucher chiqib ketdi. Yomon bo'lmadi, Jasir aka, yomon bo'lmadi, xudo xohlasa. Faqat oxirida keyin mulon yutarkanman, meni qulab chiqib ketishimga yo'q. 10 million so'mlik voucher chiqib ketdi. Akajon, Jasir aka. Jon aka, qanday bo'ldi? To'g'ri aytdi. Salfetka bilan televizor qoldi. Salfetka bo'lib qolishi ham mumkin edi aka, to'g'rimi? Ana, mana endi bemalol ko'rdingizmi? Har holda men Damas yutadigan odam chalg'itmadim. Bitta tugmacha, mana shu sovg'a sizga. Azizlar, Zo'rtova telekanali Boriga baraka teleshousi Sirdaryo viloyatidan tashrif buyurgan asalchi do'stimiz Jasur taklif qilgan, Otabek Mirzaxo'lov taklif qilgan 5 million so'mlik voucher hamda smartfon olib o'yinni to'xtatdilar. Agar to'xtatmaganda bugun mana shu sovg'a egasi bo'lardilar. Bu salfetka. Salfetka! Jasir aka, sog' bo'ling. Muborak bo'lsin. Aytganingizda menga beradi. Asal egandagi lab mart. Televizor bu yerda qolar. Tabriklaymiz. Rahmat. Buyursin. Yaxshiligi bersin. Salomat bo'l. Chiroyli qarsa kelar Jasur bega. Rahmat. Ayzar Zo'rtova telekanali Boriga baraka teleshousi. Demak, o'yinimiz boshqa Misamat savdo belgisi matematik sotanda xarid qilasiz. Sikerochir promo kodni 7889 raqamiga yuborishingiz kerak bo'ladi. Ucell yoki Mobius abonentlari 5560 qisqa raqamiga 7 raqamni yuboring. Bir kunlik internet paket xarid qiling. Bu bitta imkoniyat degani. Men esa sizlar bilan xayrlashaman. Bir haftadan so'ng Zo'rtova telekanalida ko'rishamizga umiddaman. Tashrif buyurgan mehmonlarimizga ham rahmat. Amat yog' mahsulotlarini xarid qiling. 7889 raqamiga SMS qilib yuboring.